Ne maddiyat bugün bu seyle niye derizi şu zamreye uyla nasıl bugün bu seyle okun. Xullas ertangi finalimizga kim o'xshi bo'lganlar diqqatiga. Mana bu tomon eski shahar, qarshi shahar eski shahari, bu tomonimiz esa o'sha sohil, ya'ni o'sha Qashqadaryo sohili. Mana shu padez, ikkinchi padezda xudo xolasa final qilamiz. Mana shu yerda xudo xolasa soat 14:00 dan barchani kutib qolamiz. Nasib bo'lsa kelasa degan umid etamiz xudo xolasa. Like'lamasangiz, videoni ko'rishda davom etamiz. Assalomu alaykum barchaga, musofirlar, bizni kuzatib turuvchi obunachilar. Bugun matonatli qizlar loyihasining 12-chi qismi bo'ladi. Xudo xolasa, bugun Shahnozalarda, Shahribonovlarda ko'chiramiz do'stlar. Mana mashinaga gaplashganmiz. Nasib bo'lsa bugun like'larni bosib kuzatib turamiz. Hozir kechgacha ko'chiramiz, narsalar o'tamiz xudo xolasa. Faqat o'qitmasa tomosha qilamiz. Kimlar yo'qmi? Bordir, qizilmas mikan? Qaysi? Stop, stop. Ey qo'ying. Mana, mana, senga. Yurib ketib. Nasib qo'yma. Yurib ketib, keyin. Ey, zamroq mana. Ey, narsa taqlab qo'y. Ey. Assalomu alaykum. Ey, o'zi, o'zi. Shunday. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Obunachilar, yaxshimisizlar, mazalar so'ng. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Yaxshi, rahmat. O'z yaxshimi chaqirib. Hamma narsani tayyor qilib kutib o'tiribmiz ada. Bugun ko'chamiz xudo xolasa. Chaqirganmiz, taksi uchun ham. Assalomu alaykum. Amaka bo'lsa, siz ham chaqirganmiz. Bu narsalar bilan dom to'lib qoladi-ku. Mana bular ham ketadi. Yo'q, bu narsa yo'q. 10 taxta faqat. 10 taxta. Bu ham 10 taxta. Yo, mayli. Nima qilamiz endi? Imkon borsa. Sıkdıramız da bir bala bir takla. Şanoza? Kitamız mıydı? Evet. Ahir kitetken bulduk. Ahir kitetken günüm sivitam uzun kitip adam. Yok ha? Şu gün kini bu sivit uzun kitip adam. Sivitam uzun kitip adam. Orada kitip sivit. İlk tarafı aşağı. Kitişimiz bildi de. Ne? Oldu mu? Nerede lan çıkıramız? Tong saharda turasan har choq Yumuşların güde min kucağım Bulgürüşün kerak ki şu çağım Çarçaşını hiç bilmeysen ayağım Latafetge kusunge baysen O ziyarenge vafadar yarsan Hizmetinge daim Cahan Gürüz Jahongir Avto Instagram kirsanglar, Jahongir Avto kanali bor. Har doim bizani kameramiz orqasida yuradi, o'zi ko'rinmaydi, lekin mana shunday ishlarda, mana shunday savobli ishlarda Jahongir Rus, Tanish Rus, Hasan bobo, hamma o'rtoqlarimiz bo'ladi. Ilhom aka. Ilhom o'zi. Hamma tashvish sening bo'yningda Tunlar bedor beshik qo'yningda Orzularing to'la ko'nglingda
charchashni hech bilmaysan ayol mehnat bilan qotgan bilaging yaxshilikdir orzu tilaging mehnat kassan kengdir yuraging charchashni hech bilmaysan ayol Ana kettik Xudo xolasa qozon tov bozor uchar qillik mana İt. Avara qıbır toğa. Xullas ertangi finalimizga kimoqchi bo'lganlar diqqatiga. Mana bu tomon eski shahar, qarshi shahar eski shahari, bu tomonimiz esa o'sha sohil, ya'ni o'sha Qashqadaryo sohili. Mana sohilga kelishlaringizda mana bu tomonda Uromet, mana shu klinikalar bor. Mana shu yerdan kirishda mana shu ko'chamizga kirasiz. Svetoforga yetmasi bir ko'cha bor o'ng qo'l tomonda. Mana shu ko'chaga kirasiz, narsalaringiz ham keldi. Haydaring bu. Mana shu dom. To'g'ridagi dom, shuni kirib kelishlaringizda manzili deyim, ona adashmasin top kelasadigan bo'lsangiz. Mana shu domda. Mana shu padez, ikkinchi padezda zolimda final qilamiz do'stlar. Barchani kutib qolamiz. Charchashni hech bilmaysan ayol. Ayol, ayol. Charchashni hech bilmaysan ayol. Ayol, ayol. Charchashni hech bilmaysan ayol. Ayol, ayol. Charchashni hech bilmaysan ayol. Nima niyat qilganmisiz edi? Niyatingizni shu zamirda uylanasiz qilganmisiz? Ilohim, uylansin bergan qizlarni, uylarni, hammasini huzur halovatini ko'rsin, qizlarni to'y qilsin. Sizlarni ham ishlaringizga omad bersin, Xudo rizq baraka bersin sizlarga, ota-onalaringiz. Faqat duolarni olib ko'p yashayvering. Alloh taolo sizlarga ham rahmat. Sog'lig'ingizga ham rahmat. Xudo ziyoda qilsin, ikki dunyo saodatini bersin sizlarga. Rahmat hammalaringizga. Şahbazan sağ olun. Bir umur. Yaktı mı iyi? Bu yaktı. Bir ıslanı ben kaldı bu. Bana akıbatlı insanlar, Xudo xolasa ertaga final dostlar. Bana şu yerde, Xudo xolasa saat 14:00'da barchani kutib qolamiz. Nasib bo'lsa kelasiz degan umiddamiz, Xudo xolasa. Like'lamasangiz, videoni ko'rishda davom etamiz dostlar.